bosh rolni o'zingizni ko'rdik. Aynan siz xohlagan narsani chiqarib bera oladigan aktyorlar yo'qligidanmi yoki? Yo'q, yo'q. Ya özüm bir ya bitta bir qanaqadir egoizm yo bir qan men o'ynayman degan narsa yo'q edi. Chunki bu narsa o'zimni ta'sirlantirgani uchun o'zim shu rol o'ynagim keldi. O'zi eskidan o'zim buni o'ynamoqchi bo'lganman sabab Jahongir Ahmedov ikkalamiz bu g'oyam tug'ilishda ustida bo'lganimiz uchun Jahongir rejissor sifatida bo'lishi kerak edi. Men aktyor sifatida o'ynashim kerak edi. Shuning uchun men o'zim o'ynayman deb boshidan tug'ilgan shu narsa. И shu bilan rejissor ham endi bu yerda men rejissor faqat o'zim bo'lmadim. Ikrom Ali mana do'stimiz rejissorlik qilib yordam berdi. Dilafruz Ali bu yerda ko'pchilik yordam berdi. O'shalar ko'pchilik jamoa bilan film mana tayyor bo'ldi. Moliyaviy jihatdan